Mojito. Bu yomg'irli yana menga eslatadi hammasini. Men eslayman qarasani, sen meni eslamasan ham. Ko'z oldimdan ketmadi u qora ko'z chiroying. Tushlarimga kirasan, ro'yobda unutib yording. Hayotim lentasida bu qora kinoda sevib azoblanar qalb, sen va men asosiy rolda. Sen ketgansan o'zgaga, men ketganman boshqa yo'ldan. Kim o'z qaroridan xursand emas, hech kim baxtli bo'ldi. Bu tunda suratingga qarab seni esladim, ozgina mehr izladim, eski SMSlardan. Yoningdan o'tganimda yurak aqlli sezmadi, o'zingni go'zalim shu bizani sevgimizmidi? Bu yomg'irdek ko'zlaring hech nam bo'lmasin go'zalim. Sof sevgimmi qadri yo'q, unutildi ko'p so'zlarim. Bu ko'zlarim ko'rishi mumkin bir kun oq libosda o'zga bilan. Bu sen ham baxtli bo'l, top o'zingga morsini. Yomg'ir yog'ib dardim maydalar. Bu sevgim kasetasi qayta aylanar. Bu darbadar kutadi yuragim tuni bilan. Yozganlarim javobsiz qoldi, yozmadim bir xabar. Yomg'ir yog'ib dardim maydalar. Bu sevgim kasetasi qayta aylanar. Bu darbadar kutadi yuragim tuni bilan. Yozganlarim javobsiz qoldi, yozmadim bir xabar. Dardlarimni yozish uchun yetmadi qalam, maqsadimga yetolmadim, meni qiynadi alam. Ko'zlarimga termularda o'sha sevgim g'unchasi, unda qolib ketdi meni yuragimning parchasi. Qari zulmatxonada men opga to'la tamaki, senga qiziqmasdir bu dardlarim bari meniki. Mayli taqdirmasdir unutarsan meni kuni kelib, men ham eslamasman balki barchasiga ko'nikib. Yoningga ham borolmadim qoldi dasta gul bilan. Mansabdorlar erishibdi senga mayli pul bilan. Naqadar achchiq bu hayot sevgi sinovlari bilan. Baxtlimisan aytchi jonim yoningdagi yoring bilan. Hech go'zalim seni unutolmadim, tushlarimda ko'rib seni yana sog'inar edim. Sevgimiz uchquni ham so'nib bo'ldi, ko'zga tushmadi. O'zga turar yoningda sevgimizni dushman. Yomg'ir yog'ib dardim maydalar. Bu sevgim kasetasi qayta aylanar. Bu darbadar kutadi yuragim tuni bilan. Yozganlarim javobsiz qoldi, yozmadim bir xabar. Yomg'ir yog'ib dardim maydalar. Bu sevgim kasetasi qayta aylanar. Bu darbadar kutadi yuragim tuni bilan. Yozganlarim javobsiz qoldi, yozmadim bir xabar.